Va'da qilganimizdek, hozir mana shu videoga balon ustida chiroyli ответ qaytaramiz, o'rtoqlar. Поддержка ni ayamaymiz. O'zbekistonliklardan maksimum поддержка kutaman. Layklarni ayamaymiz, kommentariyaga "Olg'a O'zbekiston" deb yozib ketamiz. Safimizda kengayish uchun obuna bo'lib qo'yishni ham unutmaysizlar. Videoni maksimalniy tarqatib tashlaymiz. Поддержка ni ayamaymiz, do'stlar. Layklarni ayamaymiz, kommentariyani "Olg'a O'zbekiston" degan yozuv bilan to'ldirib tashlaymiz. Safimizda kengayish uchun подписаться bo'lishni unutmaymiz. Keyingi safar bitta qo'lda chiroyli qilib bajarib berishga harakat qilamiz, o'rtoqlar. O'zbekistonliklardan maksimalniy поддержка kutaman.